Janoza o'qilar bir kun bizga ham. Odamlar yig'ilar bir ikki hayit, yildan so'ng kelmaydi ko'zlariga nam. Topganimiz qabr, ismimiz mayit. Tanamiz chiriydi, qalbimiz kabi. Suyak chanoqlari qolar bizlardan. Nelarni o'rgatdi hayot maktabi, foyda berarmikan imtihonda ham. Boshimiz osmonga tegardi doim. Shuhratparast edik, mansabdor edik. Barini afv etarmikan Robbim, Xudoyim? Bir umr g'oz turgan qaddimiz egik. Tiriklikda o'ldi mehr muhabbat, oqibat neligin oxirida bildik. Hatto shaytondan ham so'raymiz shafqat, u emas o'zimiz shakkoqlik qildik. Jannatga arzirli banda bo'ldikmi? Qani sunnatimiz, qani farzimiz? Besh mahal namozda sobit turdikmi? Al-Missoh kunida qoldi aslimiz. Dunyoga berildik, dunyolar qani? Oq kafan, tol tobut ko'rganlarimiz. Hozir yashamoqdan bormikan ma'ni? Tani tirik, ruhlari o'liklarimiz. Marhuma yo marhum atashar bizni. Hattoki ismimiz bo'ladi unut. Aytaylik, qalblarda bor barcha so'zni qabrda kutmoqda to mahshar sukut. O'tkinchi hislarga berildik chunon, qazolar ko'paydi, ko'zlarimiz nam. Qanisan, uyg'ongin, muruvvat, vijdon? Janoza o'qilar bir kun bizga.